Hamma salom dostlar, sizlar bilan Terabyte TV YouTube kanali. Dostlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'lishni unutmanglar. Men 2 kun avval video qilgan edim, ya'ni sarmoyasi 131 rubl minutiga pul ishlash deb video qilgan edim va ana shunda aytgandim, minimal summaga yetganda pul yechib olish jarayonini sizlarga ko'rsatsam degandim. Shu sababli buni davomi sifatida videoni ko'rishingiz mumkin. Agarda sizlar bu videoni ko'rmagan bo'lsangiz, buni ham ko'rib olinglar, chunki bunda batafsil videoda ma'lumot berganman. Demak do'stlar, bugungi videoyimiz juda ham qiziq bo'ladi hamda juda zo'r sayt haqida bo'ladi, 100% to'layotgan sayt haqida bo'ladi. Demak do'stlar, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi yilgacha xudo xolisa 40 mingta obunachi bo'lish niyatimiz bor. Bu albatta qo'llaringizdan keladi. Demak do'stlar, biz boshladik. Bizga esa buning uchun mana shu paylab sayti kerak bo'ladi. Bu saytning silkasi har doimgidek video kommentariyasi hamda opisaniyada bo'ladi. Bemalol kirishingiz mumkin. Hamda kirganlardan so'ng esa mana shunday tarzda menyular ochiladi. Hamda bu joyda shunchaki payer raqamimizni yozish orqali ro'yxatga o'tishimiz mumkin bo'ladi. Men hozir payer raqamimni yozib ro'yxatga o'tib olaman. Mana kirib oldim. Men avvalgi videoyimda ko'rishingiz mumkin, men bu saytga sarmoya kiritgan edim, ya'ni depozit kiritganman 106 rubl. Hamda men 106 rublni oshig'imdan yechibim olishga ulgurdim hamda shuning uchun men sizlarga videoning davomi sifatida chiqaryapman. Demak do'stlar, ko'rishingiz mumkin, hozir shu videoni olayotganimda ham soniyasiga mana shuncha miqdorda rubl ishlab turibdi. Xuddi shu tarzda hamda qancha pul kiritsanglar ham ana shuni bir kunda 10%ini ishlab olishlar mumkin. Misol uchun menda hozir 106 rubl bo'ladigan bo'lsa, bir kunda 10 rubl 6 kopeyka pul ishlashim mumkin. Hamda agarda men 1000 rubl kiritganimda kuniga 100 rubl bo'lar edi. Agarda pul kiritsanglar 10 kun mobaynida kiritgan pulinglar yetib olasizlar, qolgani esa to'liq foydaga yuradi. Xuddi shu tarzda hamda men bir narsa aytmoqchiman, kiritinglar pul deb aytish niyatim yo'q, chunki pul kiritmasanglar ham bu saytdan o'zi pul ishlashi mumkin. Hamda agar pul kiritadigan bo'lsanglar, o'sha summa ozgina ko'payadi. Shu sababli pul kiritinglar deyman, lekin pul kiritish majburiy emas. Katta miqdorda pul kiritib qo'yib, bu sayt yopilib ketishi mumkin, chunki buni ham oddiy sizga menga o'xshagan odamlar yaratgan. Yopilib ketgandan so'ng esa sizlar afsuslanib qolmasangizlar kerak. Shuning uchun katta miqdorda pul kiritmanglar. Shunchaki sarmoyasiz ham ishlashingiz mumkin. Demak do'stlar, bu saytga kirganlardan so'ng qanday qilib pul ishlaymiz? O'zi bu saytda shunday ro'yxatda o'tishingizga sizga pul ishlashni boshlaydi mana shunday tarzda sarmoya kiritmasanglar ham. Qanday hisobinglardagi pul mana bu joyda menda hozir 3 rubl 44 rubl 3 rubl oshiqroq pulim bor xullas. Ana shu pulni yechib olib ko'rsam, bundan avval esa mana bu joyda ishlagan pulinglarni esa mana bu joyda daromadni qaytarib olish tugmasi orqali asosiy hisobga o'tkazishingiz mumkin bo'ladi. Bir marta bossak, mana 3.44 deb 5.65 rublga o'zgardi hamda bu yoqda yana pul ishlab ketdi. Xuddi shu tarzda endi esa boshqa menyular ham bor, uni ko'rsatib berish kerak, chunki ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Buning uchun depozitni oshirish, daromadni oshirish tugmasini bir marta bosib, bu saytga depozit kiritishingiz mumkin. Misol uchun men hozir men bu 5%lik bonusdan foydalanganman, ya'ni bunda qancha pul kiritsanglar ham 5% qo'shib ko'proq bo'lib tushadi. Misol uchun men 100 rubl kiritganman va menga hozir 105 rubl bo'lib tushgan. Hamda bu saytga ko'proq pul kiritadiganlar bo'lsa, misol uchun 1000 rubl kiritadigan bo'lsangiz, bu saytga sizga 10%gacha ko'payishi mumkin, ya'ni 1100 rubl bo'lib bu saytga qaytadi va ana shundan mining tarzda pul ketadi. Pulni qanday qilib o'tkazamiz desanglar, pulni shunchaki mana bu joyda payer raqam ko'rsatilgan bo'ladi. Sizlarda boshqacharoq bo'lishi mumkin. Mana shu payer raqamni biz nusxalab olamiz. Mana nusxalab olinda hamda biz payerga qaytamiz o'zimiz dasturimizga. Qaytganimizdan so'ng esa bizda rubl bo'lishi kerak. Rublni ustiga bir marta bosamiz va mana bu joyda biz transfer money degan tugmani ustiga bir marta bosamiz. Hamda bu joyda biz endi payerni tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Hamda mana bu joyga eng tepaga qancha pul o'tkazmoqchi bo'lsanglar, misol uchun 100 rubl o'tkazmoqchi bo'laylik, 100 yozamiz. Pastiga esa mana bu joyga boyagini nusxalab olganimizda kiritamiz. Misol uchun kiritganimizdan so'ng esa mana bu joyda mana bu ko'k yozuvni ustiga bir marta bosib, yana bir marta confirmni bosadigan bo'lsak, saytga pul o'tadi. Hozir men
o'tkazmayman, pul kiritmayman, chunki men avval kiritganman, shu sababli men sizlarga shunchaki o'tkazib ko'rsatib beraman. Hamda pul kiritganingizdan so'ng esa sizlarga hozir ko'rsatib beraman, iloji bo'lsa men avval o'tkazganimda. Yo, bo'lmas, hozir. Mana 100 rubl avval o'tkazganman. Ko'rishingiz mumkin, mana shuni ustiga birma sizlarda mashinada turadi va mana bu joyda mashinada tarzda operatsion raqami turadi. Ana shuni nusxalab olib, bir marta nusxalaysizlar va mana bu joyga kirib, so'ngra operatsion identifikator degan tugmaga bir marta bosib, to'lovni tekshirishni bossanglar, sizlarning hisobinglarga tushadi, lekin men avval o'tkazganman, shuning uchun transfer transaksiya ID muddati tugagan deyapti, chunki men avval kiritganman. Xuddi shu tarzda pul o'tkazib olasizlar, hamda pul o'tkazganingizdan so'ng esa uni qanday qilib yechib olamiz. Uni yechib olish yoki ko'paytirish mumkin, chunki mining orqali hamda uni surfing tugmasi orqali ham reklama ko'rish orqali pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun men bu joyda 02 kopeykadan 07 04 kopeykagacha bundan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Shu tarzda ishlaysizlar. Buni qanday qilamiz? Buni qilishimiz uchun xohlagan bittasini ustiga bir marta bosamiz va boshqa saytga o'tadi va saytga o'tganingizdan so'ng bu joyda raqam sanashni boshlaydi. Misol uchun hozir menda 4 3 2 1 tarzi sanaydi va menga pul qo'shiladi. Qarab turinglar. Mana bunday kapcha chiqadi. Mana bu joyda misol uchun telefon turibdi ekan, pastdagi telefonni ustiga bir marta bosamiz. Va ko'rishingiz mumkin, biz promotor ko'rganimiz uchun pul qo'shildi. Endi esa bu joydan chiqib saytga o'tishimiz mumkin bo'ladi. Hamda keyingilarni ham iloji boricha hammasini ko'rishga harakat qilinglar, chunki hammasini ko'rsanglar pulingiz ko'proq oshadi va ana shu oshgan pulingizni yechib olib, qaytadan sarmoya kiritib, yana ko'proq pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Men iloji boricha hammasini ko'rishga harakat qilyapman. Xuddi shu tarzda mana. Endi sumka chiqdi, sumkani ustiga bir marta bosamiz va mana pul qo'shildi. Hozir saytga qaytamiz. 635 rubl edi. Endi boshqa joyda bir marta bosadigan bo'lsak, mana 2 rubldan 4 rubl qo'shildi. 639 rubl bo'ldi. Endi esa bundan tashqari yana bir usuli bor. Bu hamkorlar menyusini bir marta bosadigan bo'lsak, biz do'stlarimizni ham taklif qilishimiz mumkin. Ya'ni mana bu silkan do'stlarimizga taklif qilib pul ishlashimiz mumkin. Ularning pulidan bizga hech qachon kelmaydi. Ular shunchaki sarmoya kiritsa yoki kiritmasa biz pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Hamda undan tashqari esa bundan pulni yechib olish jarayoni quyidagicha bo'ladi. Buning uchun biz to'lash tugmasini bir marta bosamiz va bosganimizdan so'ng ko'rishingiz mumkin, men juda ko'p pul, ko'p emas, lekin ko'p marotaba pul yechib olganman. Sanashimiz ham mumkin. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 marta pul yechib olgan ekanman va eng ko'p summam 80 rubl bo'lgan ekan. Ya'ni men juda ham ko'plab odamlar mening hisobimga kirib pul yechib olishyapti, lekin ular emas, mening hisobimga tushadi. Shu sababli men xavotirlanmasam ham bo'ladi. Hamda men jami 142 rubl pul yechib olgan ekanman. Ko'rishingiz mumkin, 142 rubl. Bu kiritgan summamda ham ko'proq, ya'ni 100 rubl kiritgan bo'lsam 42 rubl men foyda oldim. Hamda bu juda tez tushadi, momentalni tushadi. Buning uchun biz olib tashlash tugmasini bir marta bosishimiz kifoya qiladi. Hozir biz asosiy menyuga o'tib olamiz. Va buni ham qaytarib olib 643 bo'ldi. Endi esa hammasini yechib olishimiz mumkin. Buning uchun olib tashlash tugmasini bir marta bossak bo'ldi, mana to'langan deyapti. Endi esa biz mana bu joyda ham pitichka bo'ldi. Hozirda o'zida biz Payerga, men videoni to'xtatmayman, Payerga kirib olamiz va tekshirib olamiz pul tushgan yoki tushmaganini. Bu joydan chiqamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, hozirda o'zida biz 6.43 rubl pul yechib oldik. 100% to'laydi, mana soatigacha ko'rishingiz mumkin. 1 minutga, 1 sekundda biz 606 1 sekundda adashib ketdim hozir. 1 sekundda 6 rubl pul ishlab oldik. 100% to'layapti, dalni momentda 100% to'layapti. Yana 1-2 oydan keyin yoki 1 yildan keyin qarasanglar to'lamayotgan bo'lsa, bu meni aybim bo'lmaydi. Xuddi shu tarzda pul ishlaysizlar do'stlar. Bu qiyin emas, ko'rishingiz mumkin. Agar sarmoya kiritmasanglar ham pul ishlashingiz mumkin. Agarda sarmoya kiritsanglar, ko'proq pul ishlashingiz mumkin. Men 100 rubl sarmoya kiritganman va hozir yana sarmoya kiritaman. Demak do'stlar, hammaga omad. Bugungi videomiz shu haqida edi. To'layotganini men sizlarga isbotini ko'rsatish niyat qildim. Undan tashqari esa avvalgi to'laganlarni ham ko'rsataman. Misol uchun men bu joyda 80 rubl 9.25 ularni ham ko'rsataman. Misol mana
83 942 25 60 mana hammasini o'sha sayt to'lagan 100% to'layapti. Hammaga omad do'stlar. Sizlarning Jasurbek Usmonaliyev hamda sizlar Terabyte TV YouTube kanalimiz. Yana bir narsani eslatib o'tmoqchi edim. Bizning Telegram kanalimiz ham mavjud. Bu kanalda ham har xil saytlar, dasturlarning ma'lumotlarini berib o'tamiz va bu saytga ham bu kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Telegramga kirib, mana shunday tarzda Terabyte TV deb yozsanglar bizning kanalimiz chiqadi va unga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Hamda bu kanalimizda ham obunachilar 30 mingta bo'lishini istab qolamiz. Hammaga omad, biz esa davom etamiz.